Dastur umuz davom etadi. Ona tabiatni asrab avaylash, ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish borasidagi ishlar ko'lami bugun jonlandi. Ayniqsa hududlarda tabiatga, hayvonot olamiga zarar yetkazayotgan brakonyerlarga tegishli mutasaddi tashkilot mas'ullari tomonidan jazo choralari ko'rilmoqda. Toshkent viloyati ekologiya boshqarmasi xodimlari va ichki ishlar xodimlari bilan o'tkazilgan reyd tadbirlar davomida Toshkent dengizi deb ataluvchi tuyabog'i suv omborida noqonuniy baliq ovlash holatlari kuzatilgan. O'tkazilgan reyd tadbirlar davomida noma'lum shaxslar tomonidan 1000 metrdan ortiq leskali to'rlar yig'ishtirib olindi va belgilangan tartibda yoqib yo'q qilindi. Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumani hududida noqonuniy daraxt kesilish holatlari ro'y berdi. Davlatimiz rahbari tomonidan moratoriy joriy etilishiga qaramasdan daraxt kesilish holatlari sodir etilmoqda. Davlat ekologiya inspektorlari tomonidan joyga chiqib o'rganilganda 4 ta daraxt qo'parib tashlanganlik holati aniqlandi. Ekologiya xodimlari tomonidan Yangiyo'l tuman deputatlari bilan ushbu holat yuzasidan o'tkazilgan suhbatda mazkur hududda bundan ko'p daraxtlar mavjud ekanligini bildirishgan. Sirdaryodan noqonuniy ravishda elektr toki, yoyma to'r va maxsus moslamalar yordamida baliq ovlayotgan 32 nafar, tuyabog'i suv omborida 14 nafar fuqaro, ya'ni brakonyerlar ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. 5 holatda 6 million 247 ming so'm miqdorda tabiatga yetkazilgan zarar va 6 million 125 ming so'm miqdorda jarima undirilgan. Bundan tashqari brakonyerlardan noqonuniy baliq ovlash quroli bo'lgan 8 dona elektr qarmoqlari, 3000 metrdan ortiq leskali to'rlar va 11 dona alyumin, 4 dona rezina va 1 dona motorli qayiqlar sud qarori chiqqungacha olib qo'yilgan.